Gapim tiniq. Otyapsanmi? Mana tasmonlar, mana пискун deyapman. Пискун o'zidan o'zi uchib o'ynayyotir. Buni tasmon, katta tasmonlar точка ga ketadi bari. Mana tasmon ham точка ga ketadi. Manalar ham uchib o'ynaydi. Uchib o'ynayvergandan ko'tarilolmaydi. 7 par tanlab-tanlab olib qo'yganman, ko'paytiryapman. Bular oldingi Rifatdan qolgan zotlar. Tumshug'i kichkina, luqma katta, luqmalarni qirqib qo'yganman. Bola ochib tuxum bosishga qiynalmasligi uchun. Yana пискун lar ham o'ynashga qiynalmasin deb luqmalarni qirqib qo'yganman. Luqmalar katta. Mana bola ochib yotibdi. 3 ta mana уддишка lar o'yinga o'zlari kiryotir. Stop bilan urishdi. Bular bari, короче, javob beraman, o'yiniga ham, hamma narsasiga javob beraman. Tumshuqlar kichkina. Mana tasmonlar onasiga jon chiqarib tashlaydi, uddiylar ham jon chiqarib tashlaydi onasiga. Точка larga ketadi bari. O'yinchilar.